Assalomu alaykum aziz gulsevarlar. Xush kelibsiz mening orxideya makonimga. Qanday uyki u uyga mehmon kelmasa. Bugun mening mehmonim hurmatli Ranopa Azizovna Flora Woman gruppasining avtorlari. Assalomu alaykum. Juda xursandman. Shu yerda Gulistonning shunday go'zal orxideya bog'ida bo'lishdan va o'ylaymanki, bugungi ko'rsatgan master-klassimiz hammamizga foydali va kerakli bo'ladi. Ranopa, siz yoki florarium yoki orxidarium barpo qilsak deb taklif kiritgan edingiz. Mana bugun shu ijod ustida ishlaymiz. Bunda bizga kerak bo'ladi keramzit. Keramzitni ikki turi. Demek mayda keramzit drenaj uchun. Chunki bu pastiga. Da, chunki bu idish suv o'tkazmaydi, suv saqlab qoladi. O'shaning uchun drenaj uchun mayda keramzit ishlatamiz. Keyin siz torf olib kelgan ekansiz, mayda torf. Lekin torfni o'zi keramzit bilan qorishganida yo'q bo'lib ketadi. Suv chunki tegida turganda torf o'sha suvga bo'kib qoladi. Shuning uchun maxsus florarium, orxidariumlarga ishlatiladigan qorishma bor. O'tda o'rtacha kattalikdagi ko'mirchali, keramzit, keyin qara yong'og'i puslog'ini ham puslog'ini ham o'shalarni chunki bu qorishma suvni namlikni o'zida ushlab qoladi. Biz florariumga gullarni joylaganimizda ularni biz maxsus tvekka ichiga solib, ustini bosib qo'yamiz torf bilan, tuproq bilan. Bu yerda ular o'zi tirmashib olishi kerak. Ildizlar o'zi shu maxsus qorishmalarga joylashib olishi kerak. Biz uni ekib qo'ya olmaymiz ichiga. Florariumni ichiga joylayotganimizda. Demak, o'sha maxsus qorishmamizni solamiz bir qavatiga. Keyin faqat trik sfagnum moxidan foydalanamiz. Sfagnum moxi yopiq sistemalarda bizga dezinfeksiya, antibakterial vazifalarini bajargani uchun juda zarur deb bilaman. Chunki bilasiz, doim namlikda suvda turgani uchun bularni ildizi chirishga moyillik ko'p bo'ladi. Zarar ko'rmaslik uchun biz o'sha ko'mir zarrachalaridan, karadan namlikni ular yuqorida, keramzitni tepasida namlikni o'zida ushlab turadi. Va nihoyat uning eng ustiga tog'cha yoki sal tepalikni barpo qilish uchun yirik keramzitlardan ham foydalanamiz. U faqat manzarani ko'rsatib berishimiz uchun ham gullarni joylashtirishimizda oson bo'ladi shu narsalar. Mana siz olib kelgan o'simliklaringiz, mana papirnik juda ham karlik u demak jajji papirnikimiz mana qarang, bular papirnikni biz birinchi qavatiga ekdik. Nimaga? Chunki bu juda ham namlikni suvni sevuvchi o'simlik. Suv bilan tirik. Demak, drenajdagi suvimiz, eng tegidagi suvimiz papirnikimizga juda ham kerak. Juda ham zarur. A endi biz tepaga toshlarni maxsus ishlatdik-da, toshlarga o'rnatganimiz mana bular sukulentlar. Sukulentlar. Da, vot mana bular toshning ustida turibdi, ildizini biz torfga botirmadik. Nimaga? O'zi namlikni topib, ildizlari joylashib oladi. Ildizlari o'sib, ko'rasiz, hali tegiga yetib oladi o'zi. O'shaning uchun men bularni toshning ustiga joyladim. Keyin mana bu eng qimmatbaho gulimiz, mana sag'al qishayib turibdi, lekin bu ham o'ziga kelib oladi. Egilib turibdi. Siz shuni qarama-qarshi tomoniga chiroq tushirishingiz kerak. Lampani qarama-qarshi tomoniga tushirsangiz, u o'zi sekin astalik bilan ko'tarilib oladi. Buni o'zingiz guvohi bo'lasiz. Endi spatifilum. Bu ham namlikni yaxshi ko'radi. Hozir buni biz sfagnumni ustiga joyladik, lekin spatifilum shunaqa xususiyatga ega, buni oddiy suvga solib qo'yganimizda ham juda ham chiroyli ildizlari shunaqa oq, shunaqa chiroyli. Bularni oddiy akvariumlarda suvga botirib o'stirsa ham bo'ladi. Hatto tegiga guppi baliqchalarini qo'ysa bo'ladi. Chunki guppi baliqchalarga kislorod chartmas, u ildizlardan oziqlanib. Mana sizga yana bitta idea akvariumda barpo qilish uchun suvni o'zida. Mana shunaqa qilib bu yerda biz jamladik ham suv sevmaydigan o'simliklarni, namlikni o'zi yetadigan ham suvni sevuvchi o'simliklar. Mana suv sevmaganlar sukulentlar. Sukulentlar ular yuqoriroq joyda shu holatga moslashib, namlikdan oziqlanib o'saveradi. Bu ildizlariga suv ko'p kerak bo'lgan spatifilum bilan papirnik o'ziga kerak suvni drenajdan ichib olib oziqlanib turadi. Mana azizlar, shunaqa go'zal tropik o'rmonchani barpo qildik. O'ylaymanki, hammalarga yoqdi bu. Buni hamma o'zi uyida
nima deydi, ekib, yasab, sinab ko'rish mumkin. Buning uchun Rano Pamlanikidagi bunaqa qimmatbaho idishlar bo'lish shart emas. Buni oddiy o'zimizani shisha bonkalarda, bokallarda, akvariumda tegida suv turishi mumkin bo'lgan har qanday idishda. Endi chiroyli ko'rinishi uchun albatta ko'rinuvchan oynasimon idishlar bo'lishi kerak. Sinab ko'rishingiz mumkin. Juda ham go'zal, juda ham kayfiyatni ko'taruvchi, odamga kayfiyat bag'ishlovchi shunaqa bir dunyoni bo'lagi uyingizda bo'ladi. Oynamiz tellab turgani, yanada tropik o'rmonlarimizni manzarasini ochiroq ko'rsatyapti. Hamma gullar florariumda. To'g'rima-to'g'ri quyosh nurlarini yaxshi ko'rmaydi. Lekin ko'lanka joyga ham, svet yo'q joyga ham qo'yib bo'lmaydi. Demak, bunga qorong'ulik yoyilib turuvchi, da, yo, podsvetka qo'yish kerak bo'ladi. Qo'shimcha yorug'lik. Hozir ayniqsa qish vaqtida qo'shimcha LED lampalardan foydalanishingiz mumkin. Mana azizlar, yana bir master-klassimizni hamkorlikda, birgalikda sizlar bilan qildik. Biz bilan birga bo'ling. Bundan keyin ham o'zimizni shunaqa go'zal tabiat bo'laklari bilan siz bilan hamjihatlikda ijodlarimizni bardavom qilamiz.